Hurmatli obunachilar, bugungi rejalashtirilgan blefaroplastikani ko'rib turibsiz. Asimetrichni qovoqlar, birtasida demaskulatga shakllangan, ikkinchisida joy yaxshi shakllanmagan hamda ko'zimizni to'sib turganini ko'rishimiz mumkin. Demak, operatsiyadan keyingi holatni ko'rishimiz mumkin. Demak, bemorimizga ikkalasida ham simetri qilib skletkalar shakllantirildi. Bemorimizni ko'rish maydoni nisbatan kengaytirildi. Operatsiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. Yakuniy natijani albatta biz sizdan olamiz. Barchangizga rahmat.